Opa, yaxshimisiz, durustmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Efirlardan charchamayapsizmi? Kamera. Kameram ishlamaydi-da, opajon oldi. Orqasi ishlaydimi? Yo, bekamera gaplashmasangiz, bekamera Yo'q, gaplashmasangiz gapiravering. Qayerlisiz? Men Tojikistondanman, opa. Ha, yaxshi. Qachondan beri Bigodasiz? Rosti gap, bitta og'aynim shu bega ochib bergan. U o'tiraman, sizni kuzatib o'tiraman. Ha, siz уже meni taniysiz. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Taniyman, opa. Lekin shuncha harakat qildim, shu semyangizga qo'shila olmadim-da. Nimaga profilimni ustini Shu og'aynim kelsa, bosasiz? semyangizga qo'shib bersa. Profilni ustini bosasiz, u rasmni ustini. Bossangiz burchakda informatsiya chiqadi. Yaxshi, rahmat. Fedya, qalaysizlar, tuzukmisizlar? Informatsiya chiqadi. Informatsiyani bossangiz, o'rtada Likulli Halajal degan semya bor. Semyani ichiga kirasiz, plyus znakini bosasiz, и всё. Nimasi qiyin? Muammomi Mana qo'shilish? bu yerda bitta shu man topgan joyim bor. Основание informatsiya deb yozib qo'ygan. Shuncha bosaman, kirmayapti-da bunga. Jo'rabek Kenina, assalomu O'sha alaykum. o'rtog'im kelsaga biz semyangizga qo'shilib olsam yaxshi. Siz qayerdansiz o'zi, opa? Farg'ona shaharidanman. Assalomu alaykum. Keling. Kamgina qolgan ekanda, Va alaykum opa. assalom. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Nimaga kamgina qolgan ekanlar? Begapiravering, eshityapman. Guzamiga Ozgina qolibdi deyman, o'g'il bo'lishingizga. O'g'il bola To'xtab turing, bo'lishingizga to'xtab, yo'q, ozgina to'xtab turing, pastdagi to'xtab turing, adminlar tegmanglar. Bo'ldi, qachon? Mujiksan-u, detство qil qachon? Men onamni olib kelib beraman. Detствing bormi, mujik? Tili chaqqon, ey yalaqi, gapir. Detствing qachon? Men olib kelib beraman. Qachon? Mujik bor qachon? Qachon? Mana detство qil, san mujiksan-u, san mujiksan-u. Chunki sanga o'xshagan xezimlarni men mujik shtat qilmayman-da, sani yoningda itim mujikda, ishon, xezim. San detство qilolmaydigan chala mujiksan-da, jipiriq. San shunaqa mujiksan. Men seni absolyutно mujik deb shtat qilmayman. Sandan ko'ra men mujikman bu hayotda. Xezim. O'zingdan o'zing qayerdan san mujik deb yoqib olding? Pasportingga mujik deb yozib qo'ygani sani mujik degani emas. Chala mujik. Shon, pasportingni olib kelsang, men o'sha joyini o'chirib beraman. Ko'ttik yo'g'i. Voy assalom, assalom. Va alaykum Assalom assalom. deganda ochilar gullar. To'xtab tur, ana tepadagi. Boboy, hozir bir sekund to'xtab tur. To'xtab tur, ana tepadagi mani onamni sikmoqchi ekan. Men detство kutyapman. Detство qil, mujik. Ya turqinga hoya. Mana shu yerda o'tkazib turib og'zingga berib yuboraman. Men senga o'xshagan armiyam bilan. To'xta endi, Bos. Zuhra, to'xta men. Bos gazini. O'zim Bemalol, og'ziga bos gazini. beraychi. Ber, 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 ber. Qoch ot qo'tag'i keldi degan bolami nima? Mana shu otni qo'tag'i. Kel, Bos. Mayli, otingni bilmayman endi. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Charchamasdan bandam baquvvat, hojona hojatlar yaxshimi? O'ynanib ketay. Yo, og'ziga berib qo'yganman, shimayapti. Uyda ayvoniga to'xtab tur endi, bu gapim yomon bo'lasan, bu qarigan chog'da o'ylanay. Bu endi mana bu Chiko Miko bu hojonani chaqirmaysizmi, bu bir aylanib bir bizda ayvonlarga kelmaymikan, o'ylanib ketay. Bu bellar ham to'lib ketgan o'zi. O'ylanay. Hojonani bir chaqirsangiz bir o'ylanib ketay. Bir bazmi guruh anu bazm qilardik, o'ylanib ketay. Endi biz anu diskoteka, piskotekani bilmaymiz, o'sha bazmi Jamshidni bilamiz, o'ylanib ketay. Nosni kapatib olay bu. Ano hojonani oyog'ini yelkaga chiqarib olay bir bazmi Jamshid qilardik. Hassa bayram qilardik, o'ylanib ketay. Hassa bayram. O'ylanib ketay. Omina Andijonga ko'tini Namanganga qaratib qo'yardim oba. O'ylanib ketay. Bir chaqirganingizda yaxshi bo'lardi-da, oba. Voy, ana. Voy, o'ylanib ketay. Endi bu birovni onasini sikkincha endi o'ylanib ketay. O'zingizni onangiz to'g'risida ham bir o'ylasangiz bo'lardi, o'ylanib ketay. Negativlar ko'tlaringga sikaman oma. Omchalaringni qisib turlaring, o'ynanib ketay. Hammangga vaqtim yetadi. Bugun men bemalolman, o'ynanib ketay. Ana xuftonda ham o'qib oldim, Xudoga shukr. Endi xuftondan keyin bitta-bitta sikib uxlab yuborsak yaxshi bo'ladi-da, o'ynanib ketay. Birinchi o'l mana Chikoni onasini sikay, keyin qolganlarni negativlarni o'ynanib ketdi. O'ynanay. O'zim o'ynanay. A bu turdi endi, bu chaqiring endi Chiko, bu qani bu? Kallasini o'choqqa tiqib bir solaylik, o'ynanib ketay. O'ynanay. Endi Chikovoy, o'ynanib ketay. Bugundan keyin bu og'izga qarab, tilga qarab gapiring, xo'pmi? Agar ja bo'lolmasa, onangizni omiga non yopib, ko'tiga anavi osh damlab yuboraman ama, xo'pmi? O'ynanib ketay. O'zim o'ynanay. Cho'chag'i cho'mich. Ha, to'xta, bu manikini shimayapti hali. Yutganmi? Yo'q, menikini shimayapti, og'ziga solib qo'yganman. Bos ur gazini. Maniki og'zida, san ko'tidan hayda. Bos. O'ynanib ketay, men ko'tiga, sen ko'tiga haydagin, anavi yasamang bor, o'ynanay men. Men ko'tiga emasda, men og'ziga men beray, o'ynanib ketay. Sen San ham og'ziga halolda ish halol qilyapsizmi? qilaylik, o'ynanib ketay, halol. San ham og'ziga ish qilyapsizmi? Man og'ziga Halol, solib halol qo'ydimda. qilaylik, Og'zi halol, band hozir, halol. bo'lmasa o'chiringni kut. San kelguncha man og'ziga solib qo'yuvdimda. Shimib olsin. Halol qilaylik deymanda, halol, o'ynanay, halol, halol qilaylik. Bu endi seniki anavi yasama bo'lgandan keyin senga bo'laveradi ko'tiga siksang ham, o'ynanay. Endi bu meniki qo'toq bo'lgandan keyin endi og'ziga siksam sal halolroq bo'larmi deymanda, o'ynanay. Man buni onasiniki ham sikib beraman straponda, dadasini ham sikib beraman man buni. Farqi yo'q. O'ynanay. To'dalanib kelib berishsin. Gapirolmayaptimi deydi. Bu gapirolmaydigan bo'lib qolgan, o'ynanay. Ha, tusholmaydi ham, ko'tarilolmaydi ham. Omini yegan ot qo'tag'i, itni omi. E, bungdami gazga haromini o'g'li. Ha, Jamila jalabni bolasi. Yo'q, Mo'jida jalab. Ha, bo'pti, Jamila sani Mo'jida oyiming edi, jalabni bu bolasi. Mo'jidaniki. Alaykum assalom, alaykum hammaga. Yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Ha, bu o'zidan ya ot qo'tag'i, sen ham somsangni qisib turchimi, mana oynang domiga sikay deb onasini sikib olay, o'ynanib ketay. Sen mana, sen ham yomon shashtirasanda odamni. Voy, gazini bosing, opa, deydi. Ha, men bosyapman, Azizxon, bu opangiz gazini bosolmaydi, bu apparat o'chib qolgan, zaryad tugagan, o'ynanib ketay. Men bosyapman gazini, живой, o'ynanay. Ha, endi bu Chiko deb yozib olgan ismingga qo'tag'im, nikingga ham hoyyam, kallangga ham hoyyam. Endi yana nima deyman endi, enang domi kasga. Enangni o'g'ri sikkir, haromini o'g'li.